Assalomu alaykum, YouTube'da kuzatib turgan obunachilar. Penoblokdan 2 etaj, 3 etaj joy sotib deganlar uchun bunda yana gaznica solib turibdilar, gaznica. Divanni turibdilar yana ichani blokdan. Yine bloklar. Beni beklab ketgan do'stlar. Chiqgan. Yaqinlashtirib ko'rsam yana bor. Depazam shu blokdan, pazam shu blokdan yana. Yana bola. 20likmi? Yo'q. 12 lik tezak ketdilar. 20 lik ham emas ekan bu даже. Birinchi etaj. Ya. Tepasi plita. Pastlari kolonlar egil qo'yilgan yana. Как законец bo'lib ketdilar. Bloklar ham yana qattiq zo'r. Ha. Tepadan shu blokdan. Tepadan shu blokdan yana. Kime kerak bo'lsa manzilimiz Xiva tuman. Nomerim 91 997 30 77. Telefon orasida sifatli, mustahkam, arzon narxlarda gashtirib beramiz bloklarni. Sifatli, mustahkam bloklar dastavkalari bilan aytib beramiz. Xudo xohlasa 20lik, 12lik bloklarimiz bor. Kimga kerak bo'lsa qiziqqanlar aloqa chiqarasizlar. Aksiya etamiz, xudo xohlasa ko'proq odamlar bitta 1-2 blok qo'shib beramiz. 1000 nag'ana 10ni, 500 nag'ana 5ni blokdan. Telefon orasida obunachilar.